أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم ابن عبد البر رحمه الله نه علم نفاذ و بیان حق دیگه کتاب ندرس خلب 3 باب که ایتیب کردیم نه خب اساسی 36 روایت دامز کن دیمه بو باب مز دیگه یعنی بزی ایتیب کردیم حاضر یه موضوع رسول الله صلی الله علیه و سلم سوز حق دیگه پلشمز Ya'ni inson vafotidan keyin amal to'xtaydi. Illo 3 ta narsadan to'xtamaydi degan mavzu. Ya'ni bu mavzuda o'zi nima uchun beryapti, ya'ni shu ilmni fazli bayoni haqidagi kitobda nima uchun beryapti deb aytiladigan bo'lsa, chunki mana shu 3 tani bittasi ilmda, ya'ni kishi vafot etgandan keyin, o'lganidan keyin amali to'xtayaptimi? Lekin 3 ta narsadan to'xtamaydimi? Bittasi ilmda, bittasi ilm, shuning uchun ham, ya'ni orqadan vafot etgandan keyin savob yetib boraveradi. Xo'p, mana shu haqida gaplashamiz hozir mana hadislar kelgan. Demak, hozir bu nimaga undaydi? Ya'ni ilmli bo'lishlikka, insonning hayoti mobarida ilm bilan yur deyishga undab turadi-da. Xo'p, qarang, mana Abu Hurayradan keladi shu sanatlarini tashab-tashab ketaveramiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdi: "Agar inson o'ladigan bo'lsa, amali to'xtaydi. Illo 3 ta narsadan to'xtamaydi. Joriy bo'lib turgan sadaqa. Joriy bo'lib turgan sadaqa degani bu umumiy ma'noda tushunamiz. Masalan, joriy bo'lib turgan sadaqa mumkin masalan bir inson madrasa ochib qo'yishi mumkin, mumkin masjid qurib qo'yishi mumkin, mumkin bir daraxt ekib qo'yishi mumkin. Umumiyda osha vaqf ma'nolari, shu vaqf qilib qo'yish deyiladi-yu, shu narsalar kirib ketadi. Yoki bo'lmasa o'zidan keyin foydalanadigan bir ilm qolsa deb aytyapti. Aw ilmin yuntafa'u bihi ba'dahu. O'zidan keyin foyda olinadigan ilm bo'lsa, masalan kitob yozib qo'ygan yoki kitob tarjima qilib qo'ygan yoki dars chiqarib qo'ygan bo'lsa masalan yoki bo'lmasa shogird chiqarib qo'ygan bo'lsa ketaveradi. Ana shu foyda berib turaveradi ya'ni. Yoki bo'lmasa solih farzand bo'lsa, o'ziga, ya'ni otaga duo xayr qilib turadigan. Demak, solih farzand u nima qilar ekan? Duo xayr qilib turadi otaga. Lahu bo'lsa o'zi yad'u lahu duo xayr qilish deganda, demak, masalan duo xayrda misol nima? Masalan o'zi oyatda aytiladi-yu, Robbir hamhuma kama robbayani sog'ira. Ota-ona menga rahim qilgani kabi ota-onamga rahim qilgan deb turib duo qilib so'raladi. Yoki bo'lsa mana ba'zi suralarda ham keladi-yu, Alloh mag'firli valivalidayya valil mu'minina yawma yaqumul hisob. Mana shu o'zi oyatda ham. Demak, ota-onaga mag'firat so'rash bor-da, mag'firat so'rash. Lekin sharti musulmon bo'lsa masalan. Ya'ni duoyi xayr qilish. Endi bizga bu hadisdan xosatan kerak bo'lgan joyi mana o'zidan keyin foyda olinadigan ilm tashab qo'yishligi deb aytyapti. Ya'ni shu narsani bilaylikki, inson har birta kim o'lishidan qat'i nazar orqasida bir narsa qoladi-da. Bir narsa qoladi. Shuning uchun ham oyatlarda shu narsa aytilganda, ma qaddama va ma axor deb keladi-yu. Ya'ni axor, qaddama va axor nima degani? Qaddama taqdim qilib u oborib qo'ygan narsasi. O'zi bilan ya'ni oxiratga olib ketadi. Lekin axor orqasida qolgan narsada oyatlarda keladi. Ya'ni odamdan shunaqa narsa ham qolar ekanki, ba'zi bir gapni gapiradi. Shu masalan bir tuturug'i yo'q gapni gapiradi. Shuni o'zidan keyingi avlodlari aytib yuradi yoki qo'ni-qo'shnilarga o'rgatib qo'ygan bo'ladi. Shu aytib yuradi-da. Shu gap sababli o'ziga gunoh yetib boraveradi masalan. Shunaqa yoki mana artistlarni qarasiz, mana qancha qo'shiq aytib o'lib ketgan. Endi shunaqa bo'lsa o'ziga yetib boraveradi gunoh. Lekin tavba qilgan bo'lsa, bo'l to'xtaydi mana shu narsa. Tavba qilib o'lib ketgan bo'lsa to'xtaydi. Xullas tushunali endi bu. Endi keyingi hadisimizni o'qiymiz. Bu hadislar ma'nosi bir-biriga o'xshab ketadi. Qani Abu Hurayradan keladi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdi: "Agar inson vafot etadigan bo'lsa, amali undan to'xtaydi, illa 3 ta narsa bo'lsa to'xtamaydi." Ya'ni joriy bo'lib turgan sadaqa va foyda olinadigan ilm va solih bir farzand unga duoyi xayr qilib turadi deb turib aytilgan. Xo'p, keyingi hadis ham mana bir-biriga o'xshaydi. Qani men aytaveramiz. Rasulullohdan keladi, 3 ta narsa bor musulmonga o'limidan keyin ergashib borib turadi. Mana joriy etkizib qo'ygan sadaqasi va solih bir farzand bo'ladi, duoyi xayr qilib turadi va ilm bo'ladi, uni afshahu, yoyib qo'yadi. Unga o'zidan keyin amal qilinadi deyilgan. O'zidan keyin amal qilinadi, mana shu mana foydali bo'ladi. Xo'p, yana bitta rivoyat kelyapti, xuddi shunaqa Abu Hurayradan Rasulullohdan aytadiki, 3 ta narsa bor mu'minga o'lganidan keyin yetib boradi. Solih farzand otasini haqqiga o'lgandan keyin duo qilib turadi, duosini ajri otasiga yetib boradi degan. Yana bir kishiki sadaqani yaxshi bir o'ringa tashlaydi, qo'yadi. Fa tunafazu liwajihiha, ya'ni o'zining asli holatida sarflanib boraveradi deyapti-da, ya'ni bir sadaqatni joriya qilib qo'yadi. Ya'ni asl haromga emas, asl holatiga joriy qilib borilaveradi deb turib aytiladi. Xo'p, endi yana mana bittasi, bir kishiki ilmda, solih ilmda ta'lim beradi, fayuntahu bihi anil ma'asi, shu sababli ma'siyatlardan to'xtalinadi deb aytyapti mana. Qani mana ilmda hozir yoyib qo'yadi, yetkizadi, shu sababli ma'siyatlardan to'xtalinadi, ya'ni bu gunohdan to'xtalinadi, o'ziga ajr bo'lyapti-da mana. Demak, hozir biz yana bir narsani bilamizki, o'tgan safargi darslarda ham ishora qildik-ku. Ya'ni hozir mana qarasiz bir inson o'lyapti, orqasidan shu o'rgatgan ilmi foyda bo'lib yetib boryapti-da. Bu foyda bo'lib yetib borishi faqat o'ziga bo'lmaydi.
Ya'ni kimga bo'ladi desa, shu ilm olishga kim sababchi bo'lgan? Ana shularga ham foyda yetib boradi-da. Masalan, oldida ayoli turib bergan bo'lsa, hatto ayoli turib bergan bo'lsa, u ajrlanib turadi. Xuddi shunaqa moliyaviy tarafdan yordam berib turgan bo'lsa, hatto ular ham ajrlanib turadi. Ya'ni ana shularga ham yetib borib turaveradi. O'zi aslida shu talab ilmlarga o'zi yordam berishligi kerak ekanligi bular hali inshaalloh alohida gapiramiz. O'zi aqida darsi ham gapirib o'tganmizda. Aqida darsi suluk bobida o'zi ahli sunna va jamoani yo'lidanki ahli ilmlar, talab ilmlarni yetkizib chiqarish. Qimasa shu ishni gunohkor bo'ladi hammasi. Hamma gunohkor. Shuning uchun yetkizib chiqarish bu hammani vojibi. Qo'ldan kelgancha chiqarish kerak. Shunga yordam berish kerak, shunga mablag' ajratilish kerak o'zi. Inshaalloh bular haqida o'zi alohida gapirilgan ham endi o'rni kelgan vaqtda gapiriladi. Xo'p, endi keyingi bobga o'tib ketaveramiz. Xo'p, keyingi bobimiz 4-bob. Bu bobda biz o'tadigan mavzuyimiz yaxshilikka yo'llab qo'ygan odam o'zi ham yaxshilikni qilgan bilan barobar degan Rasululloh so'zi haqida gaplashamiz. Demak, yaxshilikka birovni yo'llab qo'ysangiz, o'zingiz ham xuddi shu yaxshilikni qilgandek bo'lasiz. Abu Mas'uddan keladi, Al-Ansoriydan aytadi, bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga keldi. Aytdi, "Ey Rasululloh" degan. "Ihmilni, meni olib keting" degan. Ya'ni bu degani jihodga meni olib keting deganda, bironta bir ulug' top bering, men ham minib ketay, qilich top bering degan masalan. Qaynahu qad ubdiyabi meni hech vaqoim yo'q degan. Shunday tashlanib qo'yildim, hech vaqoim yo'q bo'lgan holatda deb turib aytgan. Keyin Rasululloh aytganki, men degan sizlarni ko'tarib olib ketadigan narsani topmayman degan. Ya'ni qilich yo'q, mablag' yo'q, ulov yo'q deb aytgan. Bor falonchiga bor degan. Falonchiga borgan, fahamalahu unga ulov berganda, "Ha, mana shuni meni borib kel" deb turib aytgan. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga kelib, Rasulullohga aytadi, "Ey Rasululloh, falonchiga boruvdim, menga falon narsa berdi" dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadiki, yaxshilikka dalolat qilgan kishiga qiluvchi odamni ajri bo'ladi deb aytgan. Qiluvchi odamni ajri bo'ladi. Ya'ni bu yerda hozir yaxshilikka dalil bo'lish qanday bo'ldi? Mana shu joydan mana foyda olamizki, boshqa hadislarda ham o'tganmiz. Mana Al-Masharul Ashvaq ila Masal Ushaq kitobida ham o'qiganmiz-ku. Ya'ni masalan bir hozir odam jihodga chiqib ketaman desa, siz uni hamma yo'g'ini olib bersangiz. Masalan aytaylikki, qurol yarog'i, hali ustiga kiyadigan masalan branjlet deymizmi? Xuddi shunaqa avtomati va hokazo shunaqalarni olib beriladigan bo'lsa, ana shu yaxshilikka dalolat qilib qo'yishdi. Inson o'zi ham mujohid bo'ladi, o'zi ham ajrlanib turaveradi. Xuddi shuda, mana yaxshilikka dalil bo'lib turgan ana shu qilgan yaxshilikni, hozir yaxshilik qilayotgan odam bilan barobar. Xuddi shunaqa hozir mana talabiy ilmga, moliyaviy tarafdan yordam berib turgan odam xuddi shunaqa ajrlanib turaveradi. Xuddi shunaqa ajrlanib, yana foydalanib turaveradi. Xo'p, endi 40-rivoyat. Bir kishi payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga keldi. Bu ham Abu Mas'ud al-Ansoriydan keladi. "Ey Rasululloh, meni hech vaqoim yo'q" dedi. U diabi degani shu. Hech vaqoim yo'q. "Meni olib keting" degan. Ya'ni u bu narsa top bering degan. Shunda Rasululloh aytadiki, "Laysa indi, menda hech vaqo yo'q" degan. "Lekin bor falonchiga bor" degan. Keyin ash falonchiga boradi bu odam. Haligi odam u bu narsa beradi-da. Fahamala xush tuya yoki bir ulov beradi. Keyin Rasululloh aytadiki, kim bir yaxshilikka dalolat qilib qo'ysa, unga qiluvchisini ajri misli ham bo'ladi degan. Mana bu joyda yana bitta foyda olamiz. Bu yerda hozir Rasulullohni o'zi ham dalolat qilyapti-yu, palonchidan oldi. Boryapti-da, u nima olyapti? O'zi ham ajr bo'ladi ya'ni. Ha, u odam bersa, jihozlagan odam, u ham mujohid bo'ladi. Xuddi shu ketaveradi-da. Shuning uchun ham masalan hozir bir yaxshi ahli ilmni oldiga ilm o'qitib turib, siz u kim tashab ketgan bo'lsa, ajrlanaveradi u kishi ham. Masalan, aytaylik, otangiz tashab ketdi, olib kelib. Shu odamni ilm o'qitib. Xuddi shunaqa ajrlanib ketaveradi-da, ajrlanib ketaveradi ya'ni. Endi keyingi hadislar ham xuddi shu ma'noda. Endi oxiri 42-rivoyatni o'qiymiz. Qarang, 42-rivoyat Abu Dardodan keladi. Aytadiki, olim va ta'lim oluvchi ikkalasi ham sherik. Olim va ta'lim olayotgan kishi ikkalasi ham sherik, ajrda sherik. Va muallim, darsni o'rgatayotgan odam va quloq solib o'tirgan odam u ham sherik. Demak, darsga quloq solishlik bu ajr bu. Odamlar uf, zerikib ketdim deydi-da masalan. Uf deydigan narsa emas, balki Alloh taolo shu eshitishga, darsni eshitishga tavfiq berib qo'yganligi uchun alhamdulillah deyish kerak-da. O'zimni boshini egib yurish kerak-da. O'zi darsni eshitishga tavfiq bermaganligi o'zini ma'siyatidan-da. Mana odamni ma'siyatidanki darsga boramay qolasiz, Qur'on o'qiyamay qolasiz va hokazo ba'zi kitoblardan mahrum bo'lib qolasiz. Bu odamni o'zini ma'siyatidan. Xuddi shu ma'lumotlarni Ibnul Qayyim rahimahulloh Adda va Davo kitobida gapirgan. Xuddi shu ma'lumotlarni gapirib chiqarasa gapirganda boshidan oxirigacha gunoh haqida. Shu bitta gunohni ta'siri shu darajada ta'sir qiladi, ya'ni shu mahrum bo'lib qoladi-da, darsni ya'ni hozir hayron qolasiz-da, "Ham men eshitmayman bu darsni. Eshitmayman" deb turib aytishi bu uni haligi o'zini katta olishi shunaqa o'xshaydi, lekin o'zi tuga bo'lganmadi. Tuya bo'lganda xalif. Shunaqa, Alloh afiyat bersin. Endi mana davomida yana yaxshilikka dalolat qilib qo'yuvchi va hamda shu yaxshilikni fa'il qiluvchi sharikan ikkalasi ham sherik bo'ladi deb aytilgan. Ikkalasi ham sherik bo'ladi.
Xo'p, alhamdulillah bu bobni ham o'tdik endi. Endi keyingi bobimiz 5-bob. Buni ham ulab o'qib qo'yamiz. Bu bob nima haqida ekan? Hasad faqat ikkita narsada bo'ladi deb aytyapti. Qarang, hozir hasad desa yomon ma'noda ishlatiladi-yu. Hasad yomon ma'noda ishlatiladi. Lekin bu yerda o'zi hadislarda keladi. Ma'no shunaqaki, hasad havas bir xil ma'nodada. Hasad o'zi havas, ikkalasini kelib chiqadigan joy bitta joy. Qalbdan kelib chiqadi-da. Lekin hasad yomon tarafga buriladi. Masalan, hasad shunaqa narsaki, birovdagi narsani ko'ra olmaysiz siz. Biroda masalan u bu narsa bo'ladigan bo'lsa, shu yo'q bo'lib qolsa edi deb turadi odam. Bu hasad bo'lib ketadi. Lekin havas bo'lsa, xuddi shu hasadni aynan o'zidan kelib chiqadi-yu, lekin nima bo'lib qoladi? Birodagi yaxshilikni ko'rib, qani menda ham shunaqa narsa bo'lsa deydi odam. Masalan, bir qora odamni ko'rib, Qur'on yaxshi pishiqligini ko'rib turib, qani men ham shunaqa Qur'on yodlagan bo'lsam edi deydi. Bu havas bo'ladi. Bu narsalar joiz. Shu ikkita narsada joizda havas. Qolgan narsada joiz emas. Shu ikkita narsada joiz xolos. Qarab turing, mana shu narsalarni hozir aytamiz mana. Xo'p, endi bu yerda hadis Zuhriydan, Zuhri Solimdan, Solim o'zining otasidan rivoyat qilib keltiradi. Solimning otasi Ibn Umar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan Rasululloh aytganki, hasad faqat ikkita narsada bo'ladi degan. Ya'ni maqsad nima? Havas. Havas ikkita narsada bo'ladi. Birinchisi bir kishiki degan. Alloh taolo unga Qur'onni beradi. Ana shu inson Qur'on bilan erta-yu kech qoyim. Ya'ni erta-yu kech Qur'on o'qiydi, Qur'on o'rgatadi, mana shu holatda. Va yana bir kishiki Alloh taolo unga molni beradi. U ertayu kech infoq qilib yuradi. Qarang, Buxoriy, Muslimda, Termiziyda, Ibn Mojada kelgan sahih hadis. Demak, hozir mana shu havas qilinishlikka arzigulik holatda mana shu ikkita narsada bo'ladi, bo'lib ham cheklab qo'ygan. Masalan, ali nimada cheklanmagan lekin qarasangiz. Mana bir odam nima qilib yursa, jihod qilib yursa, ana shu odamga havas qilish borasi cheklanmagan. Unga havas qilishli yo'q-da. Yoki bo'lmasa xuddi shunaqa bir yaxshi bir odam bor, masjidni lozim tutgan. Unga mana havas qilib o'tirish yo'q. Haqiqiy havas demak ikkita odamga bo'ladi. Shu ilm o'rgangan va hamda yana bittasi, ya'ni hozir Qur'on o'rgangan degani shu Qur'on bilan qoyim bo'ladi degani maqsad shu. Qur'on bilan ya'ni qoyim bo'lish, u Qur'ondan maqsad Qur'onga bog'liq bo'lgan hamma narsa kirib ketadi. Qur'onni o'rganaman deb nahv o'rgansin, grammatika o'rgansin va hokazo kirib ketaveradi ya'ni. Xo'p, endi keyingi 44-chi hadis ham tepadagi ma'noda Abdulloh ibn Mas'uddan kelar ekan bu. Rasululloh aytadiki, hasad, ya'ni havas ikkita narsada bo'ladi. Bitta hasad, ya'ni havas. Yani bir kishiga havas qilinadiki, Alloh taolo unga mol beradi. Haligi odam shu molni deb aytyapti. Haqqi ishlatadi deyapti, qara. Haqqi ishlatadi. U haqqi ishlatsa, jihodga ishlatsin yoki ilm yo'liga ishlatsin, farqi yo'q. Yana bir kishiga Alloh hikmatni beradi, shu bilan hukm qiladi, shu bilan ta'lim beradi. Bu yerdagi hikmatdan maqsad, ya'ni hadis ilmi deb aytiladi. Hadis ilmi. Bu hadis ilmi va hadis ilmining ichidan kelib chiqadigan fiqh. Demak, bu degani foydali ilmni o'rganish kerak. Mana yuqorida aytdik-ku, shu inson ilmni fazlini qachon qo'lga kiritadi deb aytilsa, qachonki, ya'ni nima bo'ladigan bo'lsa, o'zi ham boshqalar ham foyda oladigan bo'lsa. Masalan, mana ba'zi hadislarda ham o'tdi-ku, haligi foydali, mana ilmda foydali yomg'irga o'xshatdi. Yerga yog'adi, yer shimib o'simliklar o'stiradi. Xuddi shunga o'xshatdi-ku. Bizga kerak bo'lgan joy xuddi shunaqa, ya'ni maqsad. Demak, ilm ham o'ziga ham boshqalarga foyda bo'lish kerak-da. O'zi ham boshqalarga foyda bo'lmaydigan bo'lsa, yoki bo'lmasa, o'zi foydalanyapti-da, boshqalar foydalanmaydigan bo'lsa, u fazilat qo'lga kiritmaydi. Mana ba'zi odamlar shunaqa, o'zini qarasiz ilmi bor, lekin ilmi bor bo'lib turib, hali maxfiy bo'lib yuradi. Keyin uning laqabi ham bor, maxfiy domla u. Maxfiy, hech kim bilmaydigan domla. Bu nima kerak bor hech kim bilmaydigan domlani masalan. Undan ko'ra shu bitta ikkita dars chiqarib qo'ysin, masalan, darsni eshitib turib, qancha odam foydalanadi. Masalan, men shu juda foydalangan darslardan ko'rdimki, hali mana mabdal qiroati bir ikkisini chiqarib qo'ygan. Tarkib qilib. O'zi masalan xato qilgan ba'zi tarkiblari xato qilgan. Mislani zarf deb aytadi qachon qarasiz. Xato u zarf deb aytib, hech kim aytmagan gapni gapirib chiqadi. Nega aytmoqchi bo'lganim, shuni chiqarib qo'ygan qancha minglagan talib ilmlar eshitib yuradi. Qarang, shu darajada-da. Lekin bu yerda bittasi bor, maxfiy domla. Yaxshi e'tiqodi, yaxshi ahli sunna yaxshi, maxfiy domla. U hech kim kerak emas-da unaqa. Unaqa bo'lmaydi. Ya'ni ozmoz harakat qilish kerak degani shu-da. Shuning uchun mana hikmatni hozir o'zida bo'ladi, birovlarga ta'lim beradi, ya'ni. Xo'p, yana mana davomida aytilyapti. 45-chi endi rivoyat. Hasad faqat ikkita narsada bo'ladi. Bir kishiki Alloh taolo unga molni beradi, uni haqqda ishlatadi, yana bir kishiki hikmatni beradi, hukm qiladi shu bilan ta'lim beradi degan. Xo'p, endi bu rivoyatlar mana bir-biriga o'xshaydi. Endi xosatan biz nimadan o'qib ketamiz endi? 47-chi rivoyatdan. 47-chi rivoyat Qotodadan keladi. Va zikurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma oyat haqida aytibdi, qarang. Sizlar o'zlaringni uylaringda tilovat qilinadigan Allohning oyatlari va hikmatni eslanglar ey ayollar deyilgan. Ya'ni Rasulullohning ayollariga. Uyda tilovat qilinadigan Allohning oyati va hamda nima bo'lyapti hozir? Hikmat bo'lyapti. Ana shundan maqsad, ya'ni Qur'on hadis degan qotada. Qur'on va hadis. Demak, Qur'on tilovat qilib turiladigan uyda
Ayol kişi yaşayotganligiga alhamdulillah, shunaqa uyga kelin bo'lib tushganiga alhamdulillah deyish kerak-da. Eri shunaqa bo'lsa alhamdulillah deyish kerak-da. Abu Umar aytgan. Abu Umar bu kishi shu kitobning sohibi. Endi san'atga taalluqli bo'lgan gapni aytgan ekan. Ya'ni xuddi shunaqa mana pastda beribdi-ku. Qotadadan keladi. Vazkurna mayyutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma. Ya'ni maqsad sunnatni iroda qilib aytayapti Alloh taolo degan. U ayollarga shu narsani Rasululloh ayollarga Alloh minnat qilib aytayapti. Qanchalar minnat qilsa arziguli. Xo'p, keyingi oyatda mana, keyingi ya'ni riwayatda 48-da Hasandan keladi, Hasan Basriyda. Ya'ni ularga kitobni va hikmatni ta'lim beradi. Ya'ni kitob va kitobdan maqsad Qur'on, hikmatdan maqsad sunnat deb turib aytgan. Keyingi riwayat 49-chi riwayat. Bu riwayatda ham mana menga Molik aytib berdi deydi Ibn Vahb. Alloh taoloning so'zini zikr qildi Yahyo alayhisalom haqida. Yahyoga biz hukmni yosh bolalik holatda berdi deganda va yana Iso haqida mana biz mana qodiji itukum bil hikma men sizlarga hikmat olib keldim degan Iso va yana Alloh taoloning so'zi kitobni va hikmatni unga ta'lim beradi va Tavrotni va Injilni ta'lim beradi degan Isoga va hamda oyatda Rasulullohning ayollariga xitob bo'lgan oyat sizlarni o'zlaringning uylaringda tilovat qilinadigan Allohning oyatlari va hikmatni eslanglar Molik aytganki hikmat mana shuni hammasida Allohning to'ati degan Allohga itoat qilish va unga ergashish va Allohning dinidagi fiqh va unga amal qilish degan Qarang, yana takror aytamiz. Demak, Imom Molik nima deyapti? Mana bu oyatlarni tafsir qilib turib, mana shu oyatlarda hammasidagi hikmat Allohga itoat qilish va unga ergashish va Allohning dinidagi fiqh va amal qilish deyapti. Haqiqatda mana katta bir fazilat. Ibn Vahb aytgan yana, Molikda boshqa marotaba aytayotganligini men eshitganman. Alla diqofi qalbi meni qalbimga tushib qolgan narsa shuki, hikmat u Allohning dinidagi fiqh deb aytgan. Hikmat Allohning dinidagi fiqh deb aytgan. Qani demak fiqh shu maqtanlatdi? Xo'p, yana aytilyapti buni. Mana shuni yana bayon qilib bergan narsalardan, ya'ni hozir Ibn Vahb aytayapti. Bir kishi dunyo ishlarida siz uni juda ham aqlli ekanligini topasiz. Fikrlik, uni yaxshi biladi, lekin din ishini bilmaydi. Va qarasiz, hozir shunaqa-yu. Shunday qaraydi, chiqadi, o'zi biznesmendan ta'lim beradi. U bunday 100 dollaring bo'lsa, bunday falon ishni qilib, u 1 millionga chiqarib olishi mumkin deydi masalan. Shunaqa narsalar. Endi siz mana shu odamda aytayapti. Dunyo ishini yaxshi bilishi mumkin, lekin din ishida ilmi yo'q. Endi bir odam dunyo ishida zaif bo'ladi degan. Mana hozir Imom Molik so'zlarida dunyo ishida zaif, hech vaqo qo'lidan kelmaydi. Qo'liga 1000 dollar pul tushib qolsa borib tijorat qilaman desa, u ham kasodga uchrab bankrot bo'lib yo'q bo'lib ketadi masalan. Nasiban bo'lmaydi shu ham. Bu ham o'zi Alloh tavfiqida. Dunyo ishida zaif bo'ladi, din ishida lekin yaxshi bo'ladi. Biladi dinni. Alloh taolo mana shu insonga beribdi shu insonga deyapti-da. Lekin nariga odamni mahrum qilib qo'yadi. Demak, hikmat Allohning dinidagi fiqhdir deb aytgan. Demak, fiqh o'rganish u hikmatda. Fiqh degani, ya'ni bu yerda hozir maqsadni bilaylikki, bitta mazhabni boshdan oxirigacha o'qib chiqish u fiqh degani emas. Fiqh ya'ni Allohning kitobini, dinni tushunib o'zi amal qilish deganda. Xo'p, hali bularni o'tamiz, ya'ni Ibn Vahb yana aytgan, Imom Molikda aytganligini eshitganman, hikmat va ilm Alloh xohlagan kishini u bilan hidoyat qiladigan nur. U ko'p masalalar bilan bo'lmaydi. Ya'ni bu degani fiqh kitob yodlash borish bilan bo'lmaydi demoqchi. Xo'p, yana keyingi 50-chi rivoyat Anas ibn Molikdan keladi, Rasululloh aytganki, hikmat degan sharafli insonning sharafini ziyoda qilib tashlaydi va qul insonni ko'taradi, hattoki podshohlarning majlisiga o'tkazib qo'yadi uni degan. Mana Sufyon Savriylar yoki masalan Hasan Basri yoki bo'lsa boshqalarni ko'raverasiz-da, qul bo'lgan o'zasi, lekin qancha darajaga Alloh taolo ko'tarib tashladi. Xo'p, endi Abu Umar aytgan ekan, kitobimizning sohibi. Shoir olganda aytgan mana, ilm past odamni oliylikka ko'taradi. Jaholat bo'lsa, yigitni, ya'ni nisba haliga nasl-nasab bor bo'lgan yigitni o'tkazib qo'yadi degan. O'tir deb turib o'tkazib qo'yadi deyapti-da. O'tirgan deb turib aytib qo'yadi deyapti. Vallohu alam, mana shu joyda bo'lmasa to'xtaymiz. Endi kelasi safar 6-bobdan gaplashib ketamiz. Bu 6-bob insonlar kollar degan haqidagi bob, ya'ni o'zini joyida gaplashamiz.